Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Kun botgan, lekin qorli cho'qqilarni chulg'ab olgan ulkan alanga so'nmagan, butkul borliq, osmonopar tog'lar, ko'm-ko'k archazor qirlar, yam-yashil yaylovlar, sharqirab oqqan soy, hammasi go'yo bu ulkan alanganing shu'lasiga chulg'angan u bo'lakcha bir tiniqlik kasb etgan. Tog'i toshlargina emas, hatto maysalarga ham oltindan jilo berilganday mayin tovlanar, shabadada yastangan o'tloqlar, dam ko'k sarg'ish ipakday eshilar, dam qizg'ish rangga kirib, yal-yal yonardi. Qayerdadir ko'kda, ko'z ilg'amas balandlikda sufi to'rg'aylar vijir-vijir qiladi. Tog'i toshlar panasida kakliklar sayraydi. Ahyon-ahyonda ot tuyoqlarining ostidan qirg'ovullar pir-pir otilib chiqadi. Lekin semizligidan ko'p ucholmay, o'zini yerga tap-tap tashlaydi. Har safar ot tuyoqlari ostidan qirg'ovullar pir-pir uchib chiqqanda, teran xayolga cho'mgan Amir Jondor sapchib tushadi-yu, ichida qattiq so'kinib qo'yadi. Lekin sal o'tmay, yana xayolga ketadi. Amirdan qolmay deb saman yo'rg'asini tinimsiz qamchilab borayotgan Qashqir esa hamon nogahon ko'zi tushgan boloxonadagi sanam to'g'risida o'ylaydi. Uning ko'z oldidan hanuz bir ko'rinib g'oyib bo'lgan Nozanin ketmas, nazarida Nozanin bir lahzagina namoyon bo'lganda bu keng jahon charaqlab ketganday tuyulardi. U endigina bu mislsiz go'zalni deb Qalandar Qarnoqiyning tarki dunyo bo'lganini ham, Amir Ibrohimbekning o'g'li qatl qilinganini ham, Mirzo Abdullatov, hatto Amir Sulton Jondorning o'zi ham nechundir dog'da yurganiga hammasiga tushundi. Lekin u hozir oftob yangliq ko'zini qamashtirib yuborgan bu ma'yus sanam to'g'risida emas, ko'proq Amir Sulton Jondor to'g'risida o'ylardi. Oldinda ot choptirib ketayotgan Amirning o'tovday cho'ng gavdasiga tikilib borarkan, Qashqir unga bu xushxabarni aytmaganini eslab suyunardi. Mana, 2 haftadan oshdi. Abu Said Mirzo zindondan qochgandan beri Amir Sulton Jondor Tarxon shahzodaning qahridan qo'rqib, bu yerlarda jon saqlab yuribdi. Amir bilan birga Qashqir ham qochdi. Qochmay chorasi qolmadi. Zero avvallari Hazrat Nizomiddin xomushdan qo'rqqan bo'lsa, so'nggi paytlarda shahzoda ham uni shubha ostiga olganini sezib qoldi. Ular Dorus Saltanada tura olmay, bu tog'larga qochib kelganlarida giyohlar endigina unib chiqqan edi. Mana endi o'tlar tizzadan kelib qoldi. Tog'lardagi yovvoyi o'riklarning dovuchchalari no'xatday bo'ldi. O'zlari ham inson nigohidan yiroq bu tog'larda yovvoyi hayvonlarday kun kechirishyapti. Shahzodaning ayg'oqchi va sipohlaridan qo'rqqan Amir bir kun bir joyda muqim turolmaydi. U soydan bu soyga ko'chadi, g'orlarga kirib, yo jarliklarga tushib, ko'rimsizgina eski chodirini tiktirib, pusib yotadi. Qashqir esa kunduz ov qiladi, qirg'ovul-pirg'ovul otib, xo'jayinni boqadi. Kechalari esa chor atrofdagi qishloqlarga o'g'irlikka boradi. Ovi yurishgan kunlari bitta yarimta qo'ymi, echkimi topib, otiga o'ngarib qaytadi. Lekin so'nggi paytlarda o'g'irlikka chiqish ham xatarli bo'lib qoldi. Qishloqlarda usiz ham ulpon jarima yig'uvchilar ko'payib ketdi. Dehqonlar norozi bo'lib g'alayon ko'tardi. Chamasi ulponchilar yolg'iz yurmay, qurolli sipohlar, yasovullar yetagida kelishadigan bo'lishdi. Amir ham tinch yotmas edi. Ora sira goho 3-4 kunda bir, aksariyat qorong'i tun qo'ynida pana-pana joylarda 5-6 noma'lum kimsalar yig'ilishib maslahat qilishadi. Amir Jondor chanoqiy deb atagan bu maslahatlarga Qashqirni chaqirishmaydi. U odatda otlarni qo'riqlab olisroqda yuradi. Qashqir uni chetlatganlaridan ranjimas, lekin uni qo'shmaganlari uchunmi, bu chanoqiylar juda sirli tuyular va ko'nglida qiziqish uyg'otardi.
kunlar shu yo'sin o'tib bormoqda. Biroq bu xufiya chanoqilarning foydasi ko'rinmaydi. Zotan 5-6 quvg'onda amirlarning qo'lidan ne keladi? Boshida toj, tagida taxt, qo'lida sanoqsiz lashkari bo'lgan shahzodani sarnog'on qilmoq osonmi? So'nggi kunlarda Qashqarni ko'p o'ylatgan bu xayollar bugun uning miyasidan chiqmay qoldi. Mana hozir ham oldinda borayotgan amirning o'tovday cho'ng gavdasiga qayta-qayta tikilib qararkan, nogahon xayoliga bir o'y kelib, a'zoyi badani jimirlab ketdi. Agar Qashqar to'ng'iz mijoz bu amirni tark etib, Ko'ksaroyga qaytib borsa ne bo'ladi? Qaytib borib, shahzodaning oyog'iga yiqilsa, boyagi husnda tengsiz parivashdan darak yetkazsa, ne qiladi? Shahzoda uning gunohlaridan kechmaydimi? Nechuk kechmasin, kechadi. Toki qayda yuribsan deb so'rasa, ul nodirayi davronni qidirib yurgan edim, uni topmay qaytmayman deb qasam ichgan edim deydi. Agar shahzoda tilasa, Amir Sulton jondorni va hattoki Qalandar Qarnoqiyning o'zini ham ushlab bermoq qo'lidan keladi. Negaki, Qalandar Qarnoqiy ham tuzoqdan qo'rqmay, o'zini tariqqa urgan bedanaday shahzodaning ayg'oqchilaridan qo'rqmay, bu suluvning qo'yniga kirib yurgandir. Bu o'ylardan hayajonlanib ketgan Qashqar saman yo'rg'asini ust-ustiga qamchilab, Amir jondorga yetib oldi. Amir jondor ensasi qotganday bir o'qrayib qaradi-da, otining jilovini qirga burib o'rlab ketdi. Bu qirning etagidan kuygan tepa qishlog'iga olib boradigan o'zan o'tar, o'zanda namozshom paytlari odamga avjum bo'lar edi. Amirim, qirning ortida kuygan tepa bor, u yerlarda odam ko'p bo'ladir. Amir jondor qir yon bag'rida o'sgan yolg'iz archa yonida to'xtadi. Barvasta gavdasini og'ir tebratib, egardan tusharkan, qishloq soyning u yuzida deb jerkan qarab, bu yuzida yolg'iz qo'rg'on bor. Qirga chiqib qo'rg'onga qara. Qo'rg'on ichida ikki joyda o't yonmog'i darkor. Ikki joyda o't yonsa, kelib xabar berasan. O'qitingmi shaytoni basir? O'qitdim amirim. Qashqar qirga ot soldirib chiqquncha tog' cho'qqilari ustida lov-lov yongan qirmizi shafaq so'nib, vodiy mayin qorong'ilikka cho'mdi. Pastdagi soy va soy bo'yidagi qo'rg'on ko'rinmas, faqat soyning u yuzidagi bog'lar orasidan o'choqlarda yongan olov shulasi milt-milt etardi. Qashqar otini niqtab qirdan endi tusha boshlagan ham edi, qayerdadir oldinda. Olamni chulg'ab olgan mayin qorong'ilik orasida birdan lov etib gulxan yondi. Qashqir hadiksirab to'xtadi. Gulxan xila olisda yonsa ham, uning aylanasida ivirsib yurgan allaqanday ko'lagalar ko'zga chalindi. Sal o'tmay amir aytgan ikkinchi gulxan ham lov etib yondi-yu, qo'rg'onning baland devorlari atrofida, darvoza oldida ot o'ynatib yurgan suvorilar ko'rindi. Qashqir saman yo'rg'aning boshini orqaga burdi. Lekin bu payt tepadan ot choptirib tushib kelayotgan Amir jondorning o'zi ko'rindi. U, amirlar kelmish, orqamdan chop deb buyurdi-da, Qashqarning yonidan ot o'ynatib o'tib ketdi. Ikki haftadan beri odam qorasidan qo'rqib, pana-panada pusib yotgan Amir jondorning bu qilig'i Qashqarga g'ayritabiiy tuyuldi. Lekin buni o'ylab turishga fursat yo'q edi. U ham otiga qamchi bosdi. Qo'rg'on darvozasi oldida ularni bir guruh suvorilar, qo'llarida mashal ushlagan allaqanday notanish navkarlar qarshi oldi. Amir jondor ular yordamida otdan tushgach, Qashqarni chetga tortdi. Darvozadan jilmay kelgan ketganlardan voqif bo'lib tur. Kimlar keldi, kimlar ketdi, barini bilib ol, uqtingmi? Amir qamchisi bilan etigini chars-chars urib qo'rg'onga kirib ketdi. Qashqar otlarni chetroqdagi tolga bog'lab, orqaga qaytar ekan, soydan yana bir guruh suvorilar chiqib kelayotganini ko'rib, istiqbollariga shoshildi. Lekin mashal ushlagan navkarlar undan oldin yetib borib, suvorilarni otdan tushira boshlashdi. Qashqar navkarlarga aralashib, quralashib, otlarni jilovidan olarkan, birinchi bo'lib otdan tushgan qora cho'qqi soqolli salladar ulamoni tanib, yuragi o'ynab ketdi. Otdan birinchi bo'lib tushgan bu salladar ulamo ko'pdan beri ko'zga tushmay yurgan Shayxul Islom Burxoniddin janoblari edi.
Shayxul Islom janoblaridan keyin shahar dorug'asi Mironshoh otdan tushdi. Mironshoh bilan Shayxul Islom janoblarini qo'rg'ondan chiqib kelgan sersavlat bir amir qarshi olib, ichkariga boshladi. Qashqir bu amirni ham tanib, yana boyagiday g'alati bo'lib ketdi. Ignadagi suvoriy liboslari o'ziga ko'p yarashgan. Sarvday xushqomat, xushsurat bu odam Mirzo Ulug'bek hazratlarining suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir edi. Mirzo Ulug'bek hazratlari toju taxtdan judo bo'lib, qatl qilingandan keyin Bobo Husayn Bahodir ham qaygadir g'oyib bo'lgan. Mirzo Abdulatif uni ham ko'pdan beri qidirtirib, topdira olmay dog'da edi. Vo ajabo, bu nomdor arkoni davlat va arkoni harb, din peshvolari-yu, bek va begzodalar bu eski qo'rg'onda ne qiladi? Amir jondor aytgan katta chanoqida ne bitim tuziladi? Qashqir qorong'ida darvozada turgan navkarlarning ko'zini shamg'alat qilib, lip etib qo'rg'onga kirmoqchi bo'ldi. Lekin navkarlardan biri ko'rib qolib, yo'lini to'sdi. Qashqir bir-bir bosib, otlar yoniga qaytdi. Chakmonini shuvoqzorga to'shab yon boshladi. Chanoqiga chaqirilganlar kelib bo'ldi chamasi, darvozada turgan navkarlar qo'llaridagi mashallarni o'chirib, qo'rg'onga kirib ketishdi. Qo'rg'ondagi gulxanlar ham so'ndi. Faqat bir joyda yonayotgan olovning shulasi ko'zga chalinar, u yerda kabob pishirilayotgan bo'lsa kerak, qovrilgan go'sht va piyoz hidi dimoqqa gup-gup urib, Qashqirning ishtahasini qitiqlar edi. Qashqir chalqancha yotib, osmon to'la g'uj-g'uj yulduzlarga tikildi. Nazarida osmonni to'ldirib yuborgan bu oppoq yulduzlar go'yo unga ko'z qisib mazah qilayotganday, ular go'yo yulduz emas, olam sirlaridan xabardor, allaqanday jonli narsalarday bo'lib tuyuldi. Mirzo Ulug'bek hazratlarini shahriyori falak iqtidor deguvchi edilar. Bu hududsiz koinotning barcha sir asroridan voqif donishi jahon deguvchi edilar. Shu sabab ulamoi kiromlar u zoti sharifni ham yomon ko'rishar, ham undan qo'rqishar edi. Fil haqiqat, bu so'zda bir hikmat borga o'xshaydi. Kimki u donishi jahonga g'animlik qilsa, holi voy bo'ldi. Mirzo Ulug'bek hazratlariga qilich ko'targan battollardan biri Said Abbos edi. U ham Haq taoloning qahriga yo'liqdi. A'lo hazratlarining tuzini yeb, tuzlig'iga tuflagan qancha amiru umaro qatlo qirg'inga uchradi. Endi navbat shahzodaning o'ziga keldi. Qashqir boya yo'lda o'ylagan o'ylari esiga tushib, eti junjikib ketdi. Yo'q, padarkush degan nom chiqarib, duoibat bo'lgan bu sallohga yukini bo'lmaydi. Bu chanoqiga Mironshoh bilan Shayxul Islom Burxoniddinday zoti oliylar, Amir Sulton jondor bilan Bobo Husayn Bahodirday sarkardalar yig'ilmishmi? Bas, shahzodaning kuni sanoqlikdir. Qashqirning dilini vodiyni chulg'agan qora shom yang'liq qora g'am chulg'ab oldi. Xayolidan bu jahannamga, hech bir kimsani omon qoldirmay turgan bu ikki o't orasiga nechun tushib qoldim degan fikr kelib, ko'ngli alg'ov-dalg'ov bo'lib ketdi. Lekin qancha o'ylamasin, bu betizgin g'am betasalli savolga javob topa olmadi. Qashqir ota-onasini eslay olmas, esini tanibdiki, bir narsani bilar, u ham bo'lsa Samarqand bozori edi. U dong'i mag'ribdan mashriqqa ketgan shu ulkan bozorda meshkopchi, karvonsaroylarda farrosh, hammomlarda go'lahli qilib katta bo'ldi. Qilmagan ishi, kirmagan ko'chasi qolmadi. O'g'irlik ham qildi, kallakesarlik ham. Axiri gunohlarini yuvmoq niyatida zohidlikni ixtiyor etib, xilvatga kirgan edi. Xilvatda ham osoyish topmadi. Sabiylik yoshida bir o'g'ri kazzobning qo'liga tushib, o'g'ri bo'lgan edi. Go'shanishillik paytlarida Hazrat Nizomiddin Xomushning nazariga tushib, ayg'oqchi bo'ldi. Alhol, bu battol amirning tuzog'iga ilinib, ikki o't orasida qoldi. Mana, yoshi 40 dan oshdi, lekin bu bebaqo dunyoga kelib, ne yorug'lik ko'rdi.
Qashqir lablarida sho'rtak bir narsa sezib, negadir o'pkasi to'ldi-yu, o'zini tutolmay, piq-piq yig'lab yubordi. Bas, bu gunoh yo'ldan qaytmoq, begunoh mu'minlar qoniga botgan bu shahri azimdan bosh olib chiqib ketmoq darkor. Boshqa chora yo'qdir. Qashqir alamli xayollar ummoniga cho'mib, pinakka ketgan ekan, kimdir yelkasidan turtib uyg'otdi. Otlarni egarla Yasavul, mehmonlar tarqaladur. Qashqir ko'zlarini ishqaladi, shosha-pisha o'rnidan turdi. Qarshidagi yuksak cho'qqilar ortidan oltin barkashday yaltillagan to'lin oy ko'tarilmoqda. Oyning go'yo sut bilan yo'g'rilganday mayin shu'lasiga cho'milgan vodiy, baland tog'lar, soyning u yuzida elas-elas ko'ringan bog'lar, sharqirab oqayotgan jilg'a, qo'rg'on tevaragida kishanlarini sharaqlatib o'tlab yurgan otlar, butun olam allaqanday g'alati, xayoliy bir manzara kasb etgan edi. Qashqir boyaki qo'rg'on va boyaki soy emas, go'yo boshqa bir olamga kelib qolganday bir daqiqa hayron bo'lib qoldi. Keyin darvozada g'ala-g'ovur boshlanganini eshitib, shosha-pisha otlarni yugallab, ayillarni tortdi. Bu otlarni yetaklab darvozaga borganda ichkaridan qorong'ida oqqushday ajib tovlangan oq tulporini o'ynatib bobo Husayn Bahodir chiqdi. Dorug'a Mironshoh bilan Shayxul Islom Burxoniddin janoblari esa darvozada Amir Jondor bilan xayrlashmoqda. Boshqa navkarlar ulardan yiroqroqda qo'l qovushtirib turishardi. Amir Jondor nechun kuttirasen deganday Qashqirga bir o'qrayib qaradi-da, Mironshoh va Shayxul Islom janoblari bilan tezroq xayrlashib, qora bayrani jilovidan oldi. Chetroqda turgan sipohlarning biri yugurib kelib, uni qo'ltig'idan ko'tarmoqchi bo'ldi. Lekin odatda otga o'zi minolmaydigan Amir Jondor bu safar sipohni itarib tashlab, bir talpinishda og'ir gavdasini egarga oldi. "Xo'sh, omon bo'ling, pirim. Allohga topshirdim, Amir." Amir Jondor betoqat arg'imog'ini ust-ustiga qamchilab, qo'rg'on ortidagi qirga chiqquncha ot choptirib bordi. Qirga chiqqach, otini jilovidan tortib, pastga, oy shu'lasida qorayib ko'ringan qo'rg'onga o'girilib qaradi. Qo'rg'on oldida hamon allaqanday ko'lagalar g'imirlab yurardi. "Xo'sh, chanoqiga qaysi zoti oliylar tashrif etmiş, tanidingmi, Yasovul?" Qashqir odatdagiday ehtiyotkorlik bilan javob berdi. "Qaydam, qorong'ida uncha tanimadim, amirim. Mug'ambirlik qilasan, shaytoni basir. Billohi azim, amirim, bilmasang bilib qo'y. Bul chanoqiga Dorus Saltana dorug'asi Mironshoh bilan Shayxul Islom Burxoniddin janoblari lutfan tashrif buyurmishlar. Boya nechun shoshganimni endi uqtingmi, g'ilay?" "Uqtim, amirim." Qashqir saman otini niqtab amirga yaqinroq bordi. "Chanoqida ne maslahat bo'ldi? Bu darbadarlik g'urbatidan qachon xalos bo'lurmiz, amirim?" "Sabri toqat qilg'aysan, g'ilay," dedi Amir Jondor va nechundir kuldi. "Sabot qilsang, tezda bu g'urbatdan xalos bo'lib, shahzodaning haramiga kirasen, uning suluv nozalinlarini quchib yotasen, g'ilay." "Shahzodaning kuni bitgandir." Qashqir kunduz boloxonada ko'rgan sanam to'g'risida gapni aytadigan payt kelganini sezib, yuragi o'ynab ketdi. Keyin boyagi ma'yus o'ylari esiga tushib, bir zum ikkilandi. Lekin tarki odat amri mahol, riyokorlikka o'rgangan odam qiqirlab kuldi. "Amirim, o'z so'zida turadimi, yo'qmi bilmas men. Ammo bu darbadarlikdan qutilgan kunda faqir sizga husnda tengsiz bir parivash tortiq qilaman. Boshingiz ko'kka yetadir, amirim." "Qaysi parivash?" Amir Jondor arg'imog'ini qamchilab Qashqirning ustiga burgutday bostirib keldi. "Ilonning yog'ini yalagan shaytoni basir, sen Mavlona Muhiddinning ojizasi qayga yashiringan bilasen, bilib turib mendan sir tutasen." Qashqir otini jilovidan tortib orqaga tisarildi. "Amirim, so'zla iblisilayin, qayga yashirgan sen ul malakni?" Qashqir bir o'yida amirni to'g'ri Xurshida bono yashirinib yotgan joyga boshlab borgisi keldi-yu, qalandarning tahdidli so'zlari esiga tushib, o'zini tiydi.
Agar Bonu yotgan joyini aytsa, bu xirsli qotas uni hoziroq bu xatarli yumushga undashdan toymaydi. Amirim, bu darbadarlikdan qutilgan kuni 5-10 navkar berasiz, topib kelaman. Hozir ul malakni qidirmoqdan foyda yo'q. Amar o'zicha po'ng'illab so'kindi. Keyin, erta emas, birisi kuni tilagan navkaringni beraman dedi. Topib kelmog'ing aniqmi shayton? Aniq, amirim. Bog' maydonini bir sayr qilib kelish niyatida chiqqan Mirzo Abdullatov bog'ni ko'rgach, Ko'ksaroyga qaytgisi kelmay qoldi. Peshinda quygan jaladan keyin bog' go'yo cho'milgan kelinchakday ochilib ketdi. Yomg'irda yuvilgan daraxtlar, xiyobonlarning ikki yonida saf tortgan sarvlar allaqanday muloyimlashib, yashnab, bo'lakcha bir go'zallik kasb etdi. Archalar orasida tovlangan oq, sariq, nafarmon va qizil gul kosachalarini lim-lim to'ldirgan tiniq tomchilar go'yo nafis piyolachalarga qo'yilgan mayday gul-gul yondi. Borliqni bulbul xonishi tutdi. Go'yo har bir shoh, har bir yaproq tagiga yashirinib olgan bulbullar tobora avjga chiqar, boshqa hamma qushlar ovozini bosib, yayrab-yayrab, to'lib-toshib sayrashardi. Abu Said Mirzo qochganidan keyin yana vasvasa bosib, uyqu ko'rmay istirobda yurgan shahzoda go'yo ko'nglidagi barcha tashvish va g'am-anduhlardan soqit bo'lganday yengil tortdi. Mayin qizil qum sepilgan, behad katta bog'ning eng xilvat joylarigacha olib boradigan xiyobonlarni hilol va yulduzlar shaklida yasalib, bo'lakcha bir mehr bilan parvarish qilingan mo'jaz gulzorlarni aylanarkan, shahzoda bolalik va o'smirlik chog'larida bu gulgun maskanda o'tgan ma'rakalar, dabdabali to'ylar, xushovoz xonandalar, tovusdek raqqosalar ishtirokida berilgan bazmi jamshidlar esiga tushib, nechundir ko'ziga yosh keldi. Yodida bor, qaysi bir ulkan ma'rakaga u olis Xurosondan jannatmakon bobosi Shohruh Mirzo bilan birga kelgandi. Xuddi mana shunday iliq ko'klam paytlari edi. Kamida bir tuman suvoriy kuzatib kelgan bu katta karvonning boshida ustiga ipak soyabonlar tutilgan kobuli aravalarda enagasi Gavharshod begim kanizagu joriyalari bilan savlat to'kib o'tirardi. Yuzlariga harir ipak durra tashlab olgan bu go'zal kanizlar shahzodaning yuragini chizillatar, udam ot o'ynatib, soyabonli aravalar atrofida gir aylanar, dam arg'umog'ini ayovsiz qamchilab, yiroq-yiroqlarga choptirib ketardi. Bobosi Shohruh Mirzo tez yurishni yoqtirmas, u eng yaqin muqarrablari, xususan ulamolar va din peshvolari bilan suhbatlashganicha karvon boshida otini sekin yurtirib borar, lekin nevaralarning sho'xliklarini ta'qiq etmas, bilaks, ular ot o'ynatib, qilichbozlik qilib yurganlarini ko'rsa, xushnud bo'lib kulib qo'yar edi. Kechqurunlari esa katta karvon keng dashtda bo'liq o'tloqlarda qo'nar, qir yon bag'rlariga rang-o-rang ipak chodirlar tikilar, hamma yoqda lov-lov gulxanlar yonar, Hirotning mashhur bakovullari barraq o'zalardan kabob qilishar, dorivor o'tlar solingan xushbo'y sho'rvalar pishirishar, shunda qorong'ilikka cho'mgan keng dasht ulkan lashkar qarorgohini eslatib, shahzodaning xayolini olib qochar, yuragida jo'shqin, portanavor istaklar uyg'otar edi. U goh dashtdagi otlarning kishnashiga, goh yaqin chodirlardagi go'zal kanizaklarning mayin kulgulariga, zeb-zinatlarining nafis jaranglashlariga quloq solib, osmonga sochilgan behisob yulduzlarga tikilib yotar ekan, olam beg'ubor, yorug' bir maskan bo'lib tuyular edi unga. Yuragi ulug' jang u jadallar, dabdabayu asasalar, shonu shavkatu toju taxt ishqida yonar, lekin bu toju taxt unga shon shavkatu ulkan baxt emas, bunday g'urbat va istirob keltirar degan xayol yetti uxlab tushiga ham kirmas edi. Koshkiydi, o'sha beg'ubor o'spirinlik yillari bir daqiqagina qaytib kelsa. Shahzodaning dilini ma'yus, ammo har kungi mudhish tuyg'ularga o'xshamagan allaqanday pokiza hislar chulg'ab oldi.
Shahzoda majruh qalbini iliq nurga yo'g'irgan bu esdaliklar olami bilan vidolashgisi kelmay, bir-bir bosib chil ustunga qaytdi. Kun botganmi yo'qmi bilib bo'lmas, lekin devorlari ko'k, sariq, pushtirang Xitoy koshinlari bilan bezatilgan chil ustun koshonasi go'yo ulkan bir gulxan ichida qolganday yal-yal yonib ko'zni olar. Faqat koshonaning to'r burchidagi lojuvard minoralargina bo'lakcha jilolanib, olovga bo'y bermagan tosh ustunlarday bu ajib gulxandan ajralib turardi.